Assalomu alaykum barchaga. Siz ko'rish kerak kanaldasiz. Bugun biz yana sizlar bilan eng ajoyib savollarga javoblar topamiz. Siz savollarning nechtasiga to'g'ri javob berganingizni eslab qoling va video oxirida kommentariyada yozib qoldiring. O'tgan videodagi eng sara kommentariyalarni sizga havola etamiz. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Biz esa birinchi savolni boshladik. Markus qadimiy Rimda gladiatorlar ustozi edi. U juda ko'p kuchli gladiatorlar tayyorlagandi. Sababi, avval o'zi ham eng zo'r gladiator edi. Bugun Kolizeyga juda ko'p odam yig'ilgandi. Chunki aynan bugun Markusning jangchilaridan biri yovvoyi hayvonlarga va boshqa gladiatorlarga qarshi jang qilishi kerak edi. Ammo jang boshlanishidan oldin Markus uning jangchilaridan biri Aleksandrni jang boshlanmasdan oldin o'ldirilgan jasadini topib oldi. Markusning juda ham jahli chiqdi va Aleksandrni atrofda bo'lgan u jangchini so'roq qildi. Zak Kolizeyning boshqa qismidan mashq qilib endi bu yerga kelganini aytibdi. Anthony esa Aleksandr bilan tortishib qolganini, ammo uni o'ldirmaganini, haqiqiy jangda u bilan kurashmoqchi bo'lganini aytibdi. Stefan esa jangga qattiq tayyorgarlik ko'rish uchun tuni bilan mashq qilib chiqqanini, Aleksandrni kim o'ldirganini bilmasligini aytibdi. Siz nima deb o'ylaysiz? Bu uch gumonlanuvchidan kim Aleksandrni o'ldirgan? E'tibor berdingizmi? Aynan 3 nayzali qurol bilan Aleksandrni o'ldirishgan. Mana shunday qurol faqatgina Zakda bor. Demak, qotil Zak. Bir donishmand odam butun qirollikda eng dono inson deb tanilgan ekan. Bir yovuz qirolga bu narsa umuman yoqmabdi. U o'zini eng dono deb bilishlarini juda ham xohlabdi. Shu uchun qirol donishmandni chaqirib, unga mantiqiy savol berishni xohlabdi. Agar donishmand u savolning javobini topa olmasa, qirol saltanatdagi eng dono inson bo'lar edi. U donishmandga qog'oz va qalam beribdi. Qirol donishmanddan qog'ozga shunday bir gap yozishni aytibdiki, xursandchilik vaqtingizda o'sha gapni o'qisangiz xafa bo'lasiz. Qayg'uli vaqtingizda o'qisangiz esa xursand bo'lasiz. Ozroq o'ylab ko'rgach, donishmand o'z variantini qog'ozga yozibdi va qirollikdagi eng donishmand degan nomni o'zida olib qolibdi. Diqqat savol, donishmand qog'ozga qanday gap yozgan? Donishmand qog'ozga yozgan gap bularning hammasi tez orada tugaydi. Xursandchilik vaqtingizda buni o'qisangiz, tez orada tugashini bilib xafa bo'lasiz. Qayg'uli damlaringizda uni o'qisangiz, tez orada tugashini bilib xursand bo'lasiz. Pamelo maxfiy sirli tashkilotda ishlar edi. U shaharni turli xildagi monstrlar, zombiylar, o'zga sayyoraliklar, bo'ri odamlar va shunga o'xshashlardan himoya qilar edi. Bugun unga yana bir topshiriq keldi. Shaharda vampirlar paydo bo'lib, odamlar orasida yurgan ekan. Pamelo eng zo'r himoyachi bo'lgani uchun bu ish aynan unga topshirilgandi. Ammo bugun u kasal bo'lib qoldi. Shu uchun unga sizning yordamingiz kerak. Bu yerga diqqat qilib qarang va ular orasidan vampirni toping. Nimaga bu qizni aksi oynada ko'rinmayapti? Demak, biz vampirni topdik. Nimaga mana bu odam quyoshli kunda soyabon ostida yuribdi? Terisining rangi ham sal boshqacha ko'rinyapti. Mana bu qizning bo'ynidagi qonli izni ko'rdingizmi? U tez orada haqiqiy vampirga aylanadi. Endi esa o'z variantingizda kommentariyada yozib qoldiring. Bu odamlardan qaysi biri haqiqiy vampir? Juda ham ko'p to'g'ri javoblar bo'ladi degan umiddaman.
Bankdan katta miqdordagi oltin quymasi o'g'irlanibdi. Detektiv esa bu ishda aloqasi bor 3 mashhur o'g'rilarni so'roq qilish uchun chaqiribdi. Detektiv ularning har biridan birma-bir o'g'irlik haqida so'rabdi. John o'g'irlikni amalga oshirmaganini aytibdi. Tom ham o'g'irlikni amalga oshirmaganini, sababi yetarli boyligi borligini aytibdi. Michael esa o'g'irlikni Tom amalga oshirgan debdi. Detektiv ulardan faqatgina bittasi rost gap gapirayotganini bilardi. Kim rost gapiryapti va kim o'g'irlikni amalga oshirgan? Agar mantiqni maksimal ishlatgan bo'lsangiz, bu savolda javobni qiynalmasdan topgan bo'lishingiz kerak. Bizga aniq narsa shuki, 3 gumondordan faqatgina bittasi rost gapiryapti. Agar Michaelni o'g'irlikda aybdor qilsak, qolgan 2 gumondor rost gapirgan bo'lib qoladi. Bu esa savol shartlariga to'g'ri kelmaydi. Agar o'g'irlikda Tomni aybdor qilsak, Michael va John rost gapirgan hisoblanadi. Demak, o'g'irlikni John amalga oshirgan. Shunda faqatgina Tom rost gapirgan bo'ladi. Qolganlar esa yolg'on gapirgan. Yana bir qiziqarli savollar. Shaklga qarang va bu yerda nechta kvadrat borligini ayting. Agar kvadratlarni to'g'ri sanagan bo'lsangiz, sizda 6 javobi bor. Bu esa to'g'ri. Endi esa yanada murakkabroq. Bu shaklda nechta uchburchak bor? To'g'ri javob 13 ta uchburchak bor edi. Endi esa eng oxirgi va qiyin bo'lgan shakl. Bu yerda nechta uchburchak bor? To'g'ri javob 17 ta uchburchak bor edi. Endi esa video ustidagi savol. Sizning fikringizcha, bu yerdagi kim haqiqiy vampir? Albatta, o'z variantingizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Endi esa men sizlarga bir nechta rasm ko'rsataman. Siz esa o'sha rasmga to'g'ri keladigan haqiqiy soyani topishingiz kerak. Xo'sh, tayyormisiz? Unda bu soyalarning aynan qaysi biri haqiqiy? Mana haqiqiy soya. Endi keyingisiga o'tamiz. Aha, mana haqiqiy soya. Qani, keyingisini topishga o'tamiz. Siz haqiqiy soyaning mana bu yerda turganini topa oldingizmi? Mana haqiqiysi. To'g'ri topdingiz degan umiddaman. Endi emojilarga o'tamiz. Bu safar sizlarga emojilar yordamida biror bir mashhur kino yoki multfilm ko'rsatiladi. Hammasini topa olishga ishonasizmi? Unda mana bu multfilmni nomini topingchi. Bu Tom va Jerry multfilmi edi. Xo'sh, unda bu qaysi multfilm? Albatta bu ko'pchilikka tanish bo'lgan Chaqmoq Makfin, ya'ni G'aroyib poygalar multfilmi edi. Bu masxarabozni tanidingiz degan umiddaman. Axir bu Joker kinofilmi.
Va nihoyat siz barcha savollarni tugatdingiz. Endi esa bemalol nechta savolga to'g'ri javob berganingizni kommentariyada yozib o'tsangiz bo'ladi. Agar siz hali ham kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, iltimos, bizni qo'llab-quvvatlash uchun kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Shunda keyingi videolar chiqishi anchagina tezlashadi. Sizlar bilan ko'rish kerak kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling.